Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. E'tiboringizga taniqli o'zbek shou biznes vakillarini, taniqli otalari kimlar ekanligini bilasizmi? Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Aktyor Nozim To'laxo'jayevning otasi, marhum O'zbekiston xalq shoiri Turob To'la. Mashhur o'zbek xonandasi Mansur Toshmatovning otasi, O'zbekiston xalq artisti marhum sozanda G'anijon Toshmatov. Taniqli o'zbek futbolchisi Azamat Abduraimovning otasi, afsonaviy futbolchi birodar Abduraimov. Aktyor Abdumaruf Qodirovning otasi, O'zbekiston xalq artisti marhum aktyor Vohid Qodirov. Taniqli sport jurnalisti Zafar Imomxo'jayevning otasi, o'zbek futbol shaxlovchilarining maktabi asoschisi Abror Imomxo'jayev. Aktyor Shuhrat Umarovning otasi, O'zbekiston xalq artisti marhum aktyor Hamza Umarov. Mashhur aktyor Bobur Yo'ldoshevning otasi, taniqli O'zbekiston rejissyori marhum ijodkor Bahodir Yo'ldoshev. Xonanda Aziz Rajabiyning otasi, O'zbekiston xalq hofizi Hasan Rajabiy. Serqirra ijodkor Samandar Hamroqulovning otasi, marhum so'z ustasi Rustam Hamroqulov. Aktyor Timur Musoqovning otasi, taniqli o'zbek rejissyori Zulfiqor Musoqov. Mashhur xonanda Shohrux Yo'ldoshevning otasi, aktyor va rejissyor Alisher Yo'ldoshev. Futbolchi Mirjamol Qosimovning otasi, taniqli o'zbek futbolchisi va futbol murabbiyi Mirjalol Qosimov. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.